Bugun master class 2. Eshitmaganga 2. Mayli, boshladik unda. Mashinga o'tirganda, yaxshi niyat qilganda duoyingni o'qib qo'y. Keyin kamarni taqib qo'y. Hech kimni bog'lab bergan emas. Old oyna terlaganda tiniq bo'lsin artib qo'y. Xo'sh, pravani sotib olganlar. Vaqt topsang umringda bir, mana bu kitobni o'qib qo'y. Orqada begona ayol o'tirsa, oynachangni burib qo'y. Baqrayib ko'zing tushmasin. Bu gap ko'zi o'ynaydiganlar uchun. Bizga hushyorlik muhim. Mana bu pavarotnik, yonchiroq. Burishdan avvalroq bunday qilib qo'yadi buni. Qulog'ingga qo'y shuni. To'xtatganda ham ishlat. Orqangda mashin qushmas, uchib o'ta olmaydi ustingdan. Niyatingni bilsin u ham. Avoy og'ir ishmi shu ham? Yo'q, hech kim ishlatmaydi. Go'yo hammaga malol. Buzilib qoladi deb o'ylaydi. Buzilsa ham bozorda bor. Olib beraymi sandiqlab? Go'ring olib ketarmiding? Pavarotlikni qo'ltiqlab. Mana chap qo'l o'rtoqlar. Takroran ko'rsataman. Qo'limni uzataman. Barmoq bilan tutaman. Tepaga, pastga. Tamom. Buni ham xushlamasang, barmoqlaring ishlamasa, musht bilan qilsang ham bo'ladi. Xohla tirsakni ishlat. Endi nima qilsang ham ishlat. Diqqatli bo'lib yur hammang. Yuravermay pishqirib. Xonimlarga ham tegishli. Ular bitta shu pavarotnikni yaxshi tushunadi ish qilib. Mayli, shunisiga ham shukr. Tag'in ko'z tegib qolmasin. Xullas, tushunarli-a. Keyingi darsda hammang mavzuni takrorlab kelasan. Yana master klassda ko'rishguncha bo'lmasam. Bugun o'tgan mavzuni hammang bir-biringa jo'nat. Endi kranni bosaylik. Taksi kerakmi, brat?